Jahon statistikasi bo'yicha erkaklik quvvatining pasayishi 40% ni tashkil etadi. Bepushtlikdan aziyat chekayotganlar esa 30% dan ko'proq va bunga eng katta sabab erkak kishining urug' foizi tushib ketishidir. 30 yoshdan oshgan 45% erkaklarda prostata bezining yallig'lanishi, ya'ni prostatit kasalligi kuzatilsa, 40 yoshdan oshganlarning 50% da prostata bezi adenomasi keng tarqalgan. Ekologik sharoit, turmush tarzimiz, iste'mol qilayotgan oziq-ovqatlarimizning sifati va tarkibi o'zgarib borayotganligi bois 100 yil avval ota-bobolarimizga qaraganda hozirgi erkaklarda testosteron gormoni 3-4 barobarga pasaygani, jinsiy yo'llarda turli virus va infeksiyalar bir necha karraga ortgani aniqlandi. Eng yomoni, erkaklarda shu kabi jinsiy muammolarning yildan yilga ortib borishi oilaviy munosabatlarga salbiy ta'sir etib, ajrimlarning soni ko'payishiga olib kelyapti. Siz va yaqinlaringizda ham shu kabi muammolar bormi? Unda Androgo kompleksi sizga yordam beradi. Androgo tarkibida 10 dan ortiq butun dunyo androlog va urologlari erkaklar uchun foydali ekanini tan olgan L-karnitin, tribulus, sink, E hamda B9 vitaminlari, shuningdek, jinshen kabi aminokislotalar mavjud bo'lib, ertalab iste'mol qilinadigan kapsulalar jinsiy yo'llardagi shamollashni ketkazish, virus va infeksiyalarga qarshi kurashish, qon aylanishini yaxshilash, immunitetni oshirish va tabiiy energiyani tiklashga yordam bersa, kechki iste'mol qilinadigan tabletkalar erkaklik gormoni testosteron miqdorini ko'tarish, urug' sifatini yaxshilash, aloqa vaqtini uzaytirish, sog'lom hissiyotlarni uyg'otish hamda farzand ko'rish ehtimolini oshirishga yordam beradi. Yuqoridagi sifatni qayd etuvchi halollik, xalqaro ISO hamda qator sertifikatlarga ega bo'lgan mahsulot va sizni qiynayotgan muammolar bo'yicha malakali mutaxassislardan konsultatsiya olish, shuningdek, O'zbekistonning istalgan hududida bo'lishingizdan qat'iy nazar mahsulotga buyurtma bersangiz, yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. O'zingizga bo'lgan ishonchni biz bilan birgalikda mustahkamlang. Hoziroq 55 kodi bilan 520 09 09 raqamiga qo'ng'iroq qilib, Androgo mahsulotlariga buyurtma bering. Erkaklik inqiroziga rozi bo'lmang. Androgo, haqiqiy quvvatni his qiling.